Oq kema. 6-qism, 7-bob. Saharda bola ko'l sharpasidan uyg'ondi. Bobosining qo'llari sovuq daladan kelgandi. Bola beixtiyor junjikdi. Yot, yotaver. Bobo kuflab qo'llarini sitdi. Uning peshonasini siladi. Keyin kaftini uning ko'kragiga qorniga qo'ydi. Tobing qochgan shekilli, achindi bobo. Issig'ing bor. Men shunchaki yotibsan deb o'ylabman. Maktab vaqti ham bo'ldi. Men hozir turaman. Bola boshini ko'tardi. Shu payt hamma narsa ko'z o'ngida g'ir aylanib ketdi va quloqlari g'uvulladi. Turishni xayolingga ham keltirma. Bobo bolani yotqizdi. Sen kasalni maktabga kim olib boradi? Qani, tilingni ko'rsatchi. Bola o'zinikini ma'qullashga urinib qo'ydi. Muallim urushadi. Darsni qoldirganda juda yomon ko'radi u. Urushmaydi. Men o'zim aytaman. Qani bo'l, tilingni ko'rsat. Bobo diqqat bilan bolaning tili tomog'ini ko'rdi. Tomir urushini uzoq kuzatdi. Bobosining qora mehnatga qotib ketgan qattiq qo'llari bolaning issiq teriga botgan qo'llaridan tomir urushini arang tutib oldi. Chol nimagadir ishonch hosil qildi-da, tinchlantirgan ohangda dedi. Xudo mehribon, ozgina shamollabsan xolos, sovuq o'tgan. Bugun to'shakda yotib tur. Uyqungdan oldin men sening tovoning bilan ko'kragingga issiq dumba yog'i surtib qo'yaman. Terlaysan, xudo xohlasa ertalabgacha otdek bo'lib ketasan. Kechagi voqealardan va yana o'zini nimalar kutayotganini eslab, cholni g'am bosdi. Nabirasining to'shagida o'tirib xursindi va o'ylab qoldi. Xudo boshqa, shivirladi xursinib turib. Qachon tegdi senga bu kasal? Nega aytmay yurding? Kechqurun chog'i. Kechga yaqin daryoning sohilida bug'u ko'rgandim-da. Men siz tomonga chopdim. Shundan keyin sovqotib ketdim. Chol nima uchundir aybdor ohangda dedi. Ha, mayli. Sen yot, men esa boray. U o'rnidan turdi. Lekin bola uni to'xtatib, "Bobo, o'sha shoxtorona bug'uning o'zi xuddi sutday oppoq, ko'zlari mana bunday, xuddi odamga o'xshab qaraydi." Tentakkina jilmadi Mo'minjon. "Ha, mayli. Sen aytganday bo'la qolsin. Balki u o'sha karomatli ona bug'udir," dedi u past ovoz bilan. "Kim bilsin, men o'ylanmanki." Chol gapini tugata olmadi. Eshik oldida kampir paydo bo'ldi. U hovlidan shoshilib kirdi. Nimanidir payqagan edi. "Xo'p, ana u yoqqa bor, chol." Ostonadan turib kampir gapirdi. Mo'min bobo shu zahoti birdan qalbi cho'kib, biron yerilat yegandek achinarli bir holga tushib qoldi. "U yoqda odamlar yog'ochi daryodan mashina bilan chiqarmoqchi bo'lishyapti," dedi kampir. "Sen albatta bor, nima buyurishsa qil. Vaqt kesim qursin, sut hali pishirilgani yo'q-ku." Kampir xatosini payqadi-da, plitaga o't yoqib idish tovoqni taraqlatishga tutindi. Cholning qovog'i osildi. Unga qandaydir e'tiroz bildirgisi, nimanidir aytgisi kelardi. Lekin kampir og'iz ochirgani qo'ymadi. "Nimaga endi turib qolding?" g'azabga mindi kampir. "Nimaga o'jarlik qilyapsan? Sen bilan menga kim qo'yibdi o'jarlikni? Boshimga bitgan balo bo'lding-ku. Ularga qarshi turishga qanday holing bor? Ana Orasqulning oldiga qanaqa odamlar kelishdi. Mashinalari ham antiqa. Orsalaring bo'ldi. 10 ta yog'ochni tog'ma-tog' olib keta oladi. Orasqul esa bizga qiyoq ham boqmay qo'ydi. Men uni ko'ndirish uchun qanchalik harakat qilmadim, qanchalik o'zimni yerga urmadim. Qizingni ostonaga yo'latmadi. Befarzand qizing Said Ahmadnikida o'tiribdi. Ko'zlari shishib ketgan. U ham seni miyasi achigan chol deb qarg'ayapti. Yetar endi, chol chiday olmadi va eshikka yo'l olar ekan dedi. Qaynoq sut ber. Bolagina kasal bo'lib qolibdi. Beraman, qaynoq sut beraman. Bor, bora qol, xudo xayringni bersin. U cholni kuzatgandan keyin ham hamon javrardi. Nimaga bunday qilib qiliq chiqarib qoldi? Hech qachon hech kimga gap qaytarmasdi. Mumon qobil xokisor edi. Mana endi bo'lsa, tag'in Orasqulning otiga minibdi-ya. Yana chopganiga qo'yaymi? Buning hammasi sening kasringa. U bola tomonga o'qrayib qaradi. Kim uchun balo giriftor bo'layapti o'zi? Keyin bolaga u jizg'irilgan yog' bilan qaynoq sut olib keldi. Sut bolaning labini kuydirdi. Kampir esa uni zo'rlar, majbur qilardi. "Ich, issiqroq ich, qo'rqma. Shamollashni faqat issig'i bilan haydaysan." Bola kuyib borar, ko'zlariga yosh qalqib chiqqandi. Kampir ham birdan shafqatliroq bo'lib qoldi. "Xo'p,
Sovut, azroq sovut kel. Menga endi shu yetmay turgan edi. Kasalligini shunday paytga to'g'ri kelganini qara, xursindi u. Bolaning qachondan beri sevgisi qistardi. U o'rnidan turib butun badaniga allaqanday g'ayritabiiy shirin xorg'inlik sezdi. Biroq kampir buni payqagan edi. Nima, yozilmoqchimisan? Ha, tan oldi bola. To'xtab tur, hozir. Kampir uyga tog'ini olib keldi. Bola o'ng'aysizlanib tiskir o'girilib jomga choptirdi. Sidigining bunday sariq va qaynoqligiga ajablanardi. Endi u o'zini ancha yaxshi his qildi. Boshining og'rig'i ham kamaydi. Bola to'shakda tinchgina yotar, buvisining xizmatidan minnatdor bo'lib turib, xayoldan o'tkazdi. Ertaga ertalab sog'ayib, albatta maktabga borish kerak. U yana maktabida yaqinda o'zlarining o'rmonida paydo bo'lgan 3 bug'u haqida qanday hikoya qilib berishgacha o'ylab qo'ydi. Ya'ni bug'ularning oq urg'ochisi, bu o'sha shohlarona bug'u. Uning kattagina baquvat bolasi bor. Ular bilan ulgan shohli bahaybat qo'ng'ir bug'u ham birga. U juda kuchli bo'lib, shohlarona bug'u va uning bolalarini bo'rilardan qo'riqlaydi. U yana shular bilan birga, agar bug'ular shu yerda qolib, hech qayoqqa ketib qolmasa, unda shohlarona bug'u tezda Orasqul avaki bilan Beka xolaga sehrli beshik keltirib berishni ham hikoya qilishni ko'ngliga tugib qo'ygan edi. Bug'ular sertalab suv ichgani tushdi. Qisqa kuz quyoshi tog' tizmalarining yarmiga ko'tarilganda, ular yuqoridagi o'rmondan chiqib keldi. Quyosh ko'tarilgan sari pastda tog'lar orasi shuncha yorug' va iliq bo'lib borardi. Tungi g'avg'odan so'ng o'rmon jonlangan, nur va bo'yoqlar jilva qilar edi. Bug'ular daraxtlar orasidan o'tib, oftobro yalanglarida isinib, shamnamli barglarni putog'i bilan chimdib shoshmay kelardi. Ular o'sha tartibda oldinda erkak bug'u, o'rtada bug'uvcha va oxirida ikki biqini do'ppaygan shohtarona bug'u. Bug'ular kecha Orasqul Mumin bobo bilan la'nati qarag'ay yog'ochni daryoga olib tushgan o'sha so'qmoqdan kelishardi. Sudrash natijasida chimzor yuzasida qoldirilgan bir tekisdagi taram-taram izlar tog'li qora tuproqda hali ham boyagidek turardi. U so'qmoq kechuvga yog'och tashlab ketilgan joyga olib borardi. Bug'ular bu yer suv ichishga o'ngay bo'lgani uchun shu joyga yo'l oldi. Orasqul, Said Ahmad va yog'ochga kelgan ikki kishi tros bilan daryodan yog'ochni sudrab chiqish uchun mashinani qulayroq joyga haydab kelishni ko'zdan kechirish uchun shu tomonga kelishardi. Mumin bobo boshini quyi solib, imirsilab orqaroqda kelardi. U kechagi janjaldan so'ng nima bo'lishini, o'zini qanday tutishini, nima qilishini bilmasdi. Orasqul uni ishga qo'yadimi? Kechagidek haydab solmasmikin? Agar senga nima bor bu yerda? Aytdim-ku, sen ishdan bo'shatilgansan desa-chi? Odamlar oldira so'kib uyga jo'natib yuborsa-chi? Shubhalar cholni istirofga solar, u azobda arang jon xovushlab borardi. Orqadan kampir kuzatib kelardi. U go'yo shunchaki qiziq sinayotgandek edi. Biroq aslida u cholga soqchilik qilib borardi. Mumin chaqqonni Orasqul bilan yarashtirishga, Orasqulning kechirishiga muvaffaq bo'lish kerak edi. Orasqul xo'jayinchasiga g'ayr deb odimlardi. Hansirab, pishillab atrofga o'g'irib nazar tashlardi. Ko'p ichganidan boshi zirqirab og'rib tursa ham, u o'zida qasoskorona qoniqiz sezardi. U qayrilib qaraganda Mumin boboning g'izillab kelayotganini ko'rdi. U xuddi egasidan kaltak yegan sadoqatli itning o'zginasi. Hech qisi yo'q. Hali mening sovunimda kir yumabsan. Endi senga qiyo ham boqmayman. Sen men uchun yo'qsan. Sen hali o'zing oyog'imga bosh urib kelasan. Ichi qoralik bilan quvondi Orasqul. O'tgan kecha xotinini tepib ostonadan haydab chiqarganida xotini oyog'i ostiga qanday dahshatli ovoz bilan chinqirganini eslarkan, mayli. Mana bularni yog'och bilan jo'natay. Men hali ularning kunini ko'rsataman. Mayli. Menga desa bir-biri bilan g'ijishib o'lishsin. Endi qiz otasining ko'zini o'yadi. Axshilashib ketgan naq bo'riya. Orasqul kelgan kishi bilan oraliq masofada gaplasha turib, yo'l-yo'laga shularni xayoldan o'tkazdi. Bu odamni ko'katoy deb atashardi. U qop-qora, baquvat kishi bo'lib, ko'l bo'ynidan edi. Kolxozda hisobchilik qilardi. Orasqulning eski qadirdoni edi. Bundan 12 yil avval ko'katoy o'ziga uy qurgandi. Orasqul yog'ochdan yordam qildi. Taxta tildirish uchun yo'g'on yog'ochlarni arzonga sotdi. Keyin bu odam katta o'g'lini uylantirdi. Yoshlarga ham uy qurdi. Yana Orasqul uni yog'och bilan ta'minladi. Endi ko'katoy kichik o'g'lini ayirgandi va yana qurilish uchun yog'ochga muhtoj bo'lib qoldi.
Yana eski oshna u Rasqul kuniga yaradi. Hayot qanchalik og'ir. Birini qilasan shu bilan ha endi tinch yashayman deb o'ylaysan. Hayot esa yana nimanidir o'ylab chiqaradi. Shuning uchun ham u Rasqulga o'xshagan odamlarsiz qo'ling hech qayoqqa yetmaydi. Xudo xohlasa tezda uy to'yiga taklif qilamiz. Boring, xursandchilik qilamiz, dedi Ko'katoy u Rasquliga. U o'z-o'zidan mag'rurlanib pishillagancha papirosini tutatardi. Rahmat. Aytilgan joydan qolmaymiz, aytmagan joyga bormaymiz. Chaqirsang boramanda. Senikida birinchi mehmon bo'lishim emas. Men hozir sen kech bo'lishni kutsang qalay bo'larkin deb o'ylayapman. Qorong'uda jo'nasang deymanda. Eng muhimi savxoz ichidan bilintirmay o'tib ketish. Agar sezib qolishsa ish chatoq. Buku to'g'ri-ya, ikkilani Ko'katoy. Biroq ketgacha yana ancha kutish kerak-da. Sekin ketaveramiz. Yo'l yoqasida postlar yo'q-ku. Bizni tekshirib ko'rsa. Favqulodda militsiyaga duch kelib qolinsa yoki yana boshqa birortasiga. Ha, bunus ham bor. To'ng'illadi Rasqul. Jig'ildan qaynashdan va bosh og'rig'idan aftini bujmashtirib. 100 yil ish bilan qatnaysan, yo'lda bitta ham itga duch kelmaysan. Agar 100 yilda bir marta yog'och ortib o'tsang, bas, qo'lga tushasan. Hamisha shunday bo'ladi. Har kim o'zicha o'ylab jim qoldi. Kecha yog'ochni daryoga tashlab ketishga to'g'ri kelgani Rasqulga qattiq alam qildi. Agar yog'och tayyor bo'lgandami, tundayoq ortib bo'lishardi-da. Tong saharda mashinani jo'natib yuborardi. Eh, kecha falokatni sotib oldi-ya. Buning hammasi qara jinni mo'minning kasriga bo'ldi. G'alayon ko'tarmoqqa qaror qildi. Qaramlikdan, bo'ysunishdan qutulmoqchi bo'ldi. Xo'p, ko'ramiz. Hammasi ham mayli-ya, ammo bu niyatingga osonlikcha erisha olmaysan. Odamlar daryoning qarama-qarshi qirg'og'iga kelishganda bug'ular suv ichardi. G'alati zot bu odamlar. Hovliqma. G'alag'ovurli. O'z ishlari va suhbatlari bilan band bo'lib, qarshilarida daryoning nariga yog'ida turgan jonivorlarni sezishmadi. Bug'ular daryo bo'yidagi ertalabga shafaq rangli butalar orasida top-toza mayda shag'alli qirg'oqda to'piqqacha suvga botib turardi. Ular shoshmasdan to'xtab, qultum-qultum suv ichardi. Suv muzdek edi. Quyosh esa tepadan tobora yoqimli qizitardi. Tashnalikni qondirib, bug'ular oftobdan huzur qilardi. Yo'lda shoh butoqlardan to'qilgan quyuq shamnam yelkalarida qururdi. Bug'ular yelkasida yengil xovur ko'tarildi. Osoyishta va saxiy edi shu kun ertasi. Odamlar esa shunda ham bug'ularni sezishmadi. Ulardan biri mashinaga qaytdi. Boshqalari esa qirroqda qoldi. Bug'ular quloqlarini qimirlatib, ahyon-ahyon ulargacha yetib kelgan ovozlarni hushyor tinglab turdi. Va qirroqning u yuzida pirsefli avtomashina paydo bo'lganida itlari junchikib qotib qolishdi. Mashina guvillab hayqirardi. Bug'ular bezovtalanib ketishga chog'landi. Lekin mashina birdan to'xtab qoldi. G'uvillash ham bosildi. Jonivorlar sekinladi. Har holda ular sekin-sekin joylaridan qo'zg'alaverdi. Odamlar nargi qirroqda baqirishib gaplashishar va shoshilinch ravishda harakat qilishardi. Bug'ular mayda toshloqdagi so'qmoqchadan sekingina jo'nashdi. Ularning yelkalari, shoxlari va harakatlari ham butalar orasidan ko'rinib turardi. Odamlar shunda ham ularni payqashmadi. Faqatgina bug'ular ochiq yalanglikdagi sel yuvib ketgan quruq qumni kesib o'tayotganda binafsha rang qum ustida oftobning ravshan nurida odamlar ularni ko'rib turli holatda og'iz ochgancha angrayib qolishdi. Qara-qara nima u? Birinchi bo'lib qichqirdi Said Ahmad. Bug'ular qayoqdan kelib qoldi bu yerga? Nega qichqirasan? Nega to'polon ko'tarasan? Qanaqasiga senga bug'u bo'ladi? Kiyikki ular. Biz ularni kecha ham ko'rgan edik, beparvo gapirdi Rasqul. Qayoqdan keldiymish? Keldi-da, keladigan bo'lib qoldi. Bay, zavqlanib ketdi Ko'katoy. Va zavqidan tomog'ini bug'ib turgan ko'ylak yoqasining tugmalarini bo'shatdi. Silliqligini qarang-a, dedi u maftun bo'lib. Semiribdi. Urg'ochini qarang, qanaqa? Qadam tashlashini qarang, dedi shofyor ko'zlarini chaqchaytirib. Voh xudo, 2 yoshli urg'ochi bolasi, birinchi marta ko'rishim. Erkagichi, shoxlarini ko'r, qanday ko'tarib yurgan ekan. Ular hech nimadan qo'rqishmaydi. Qayoqdan kelib qoldi bular? Rasqul to'ng'iz ko'zlarini chaqnatib, nafs balosida surishtirishga tushdi Ko'katoy. O'rmondan chog'i, javob qildi Rasqul viqor bilan, egalik obro'sini his qilgan holda. Davonning orqasidan kelgan, nargi tomondan cho'chimaydi, chunki xur kutilmagan.
Eh, miltiq bo'lganda mi hozir? Og'ziga kelgani gapirdi Said Ahmad. 10 put go'sh qilarmidi? Shu damgacha qo'rqib pisib bir chekkada turgan Mo'minning sabri chidamadi. Nima deyapsan Said Ahmad? Ularni ovlash taqiqlangan dedi sekingina. O'rasqul qosh qovog'ini uyib cholga ko'z qirin tashlab qo'ydi. Mening oldimda ovozingni chiqaryapsanmi? Nafrat bilan xayoldan o'tkazdi u. Uni so'kkisi va bir urib o'ldirib qo'ya qolgisi keldi, lekin o'zini tiydi. Har holda begon odamlar bor. Befoyda o'rgatishning keragi yo'q. Jahd bilan so'z qotdi va umuminga qaramay. Ular yashaydigan joyda ovlash taqiqlangan. Bizda esa ular yashamaydi. Biz bo'lsak ular uchun javob bermaymiz. Tushunarlimi? U o'zini yo'qotib qo'ygan cholga vajohat bilan qaradi. Tushunarli. Itoatkorona javob qildi Mo'min va bosh egkancha chetga chiqdi. Kampir yana yashirinch uning qo'liga turtdi. Jim bo'lsang-chi, tani bilan shivirladi u. Hamma qandaydir xijolatda qolganda yerga qarab turardi. Yana so'qmoq orqali jo'nab ketayotgan jonivorlar orqasidan kuzatishga tushdi. Bug'ular qoyaga ketma-ket ko'tarilib borardi. Oldinda qo'ng'ir erkak bug'u o'zining qudratli shoxlarini mag'rur tutib borar, uning orqasidan shoxsiz bug'uvchi va bu namoyishga ergashib shoxtor ona bug'u borardi. Qirdan siljib tushgan tuproqning tiniq qo'ynida bug'ular Ravshan va Latif ko'zga tashlanardi. Ularning har bir harakati, har bir qadami yaqqol ko'rinib turardi. Eh, qanday go'zallik! Shodligini ichiga sig'dira olmadi Shafyor. Bu soqqa ko'z yosh yigit ko'rinishdan juda yosh edi. Afsus, fotoapparatni olib olganimda zo'r ish bo'lardi ya. Xo'p, mayli, go'zalligini qo'ya tur. Uning so'zini bo'ldi norozilik bilan O'rasqul. Hech narsaga arzimaydi. Go'zallikka qording to'yarmidi? Qani bo'l, mashinaning orqasi bilan qirg'oqqa hayda, to'g'ri suvga. Yoni bilan albatta. Sen esa Said Ahmad, oyog'ingni yech. O'z hukmidan ichida lazzat qilardi u. Sen ham shofyorga buyruq qildi u. Bo'linglar, yog'ochni trosga bog'langlar. Qani ildamroq, hali ish ko'p. Said Ahmad etikni yechishga tutindi. Etigi unga kichikroq edi. Nimaga qarab turibsan? Yordamlash unga. Cholni sekingina turtib qo'ydi kampir. O'zing ham yech etikingni, suvga tush, g'azabli pichirladi u. Mo'min bobo Said Ahmadning etigini tortdi. O'ziningini ham bir zumda yechib bo'ldi. Shu paytda O'rasqul bilan Ko'katoy mashinaga komanda berishardi. Bu yoqqa hayda, u yoqqa hayda. Chapga ozroq, chapga. Mana shunday, mana shunday. Yana ozgina. Mashinaning ko'nikilmagan hayqirig'ini eshitib, bug'ular so'qmoqda qadamini tezlatdi. Olazarak nazar tashlab jarlikdan sakrab o'tdi va qarag'aylar orasiga yashirindi. O, g'oyib bo'ldi. Xatosini birdan anglab qoldi Ko'katoy. U shunday afsus bilan entikardiki, xuddi qo'lidagi o'ljasidan ayrilganday edi. Hech qisi yo'q, hech qayoqqa ketmaydi ular. Uning xayolidagini topib va bundan xursand bo'lib O'rasqul kerilib qo'ydi. Bugun kechgacha jo'namaysan. Mening mehmonim bo'lasan. Xudoning o'zi kam qilmasin. Izzat hurmat bilan men seni mehmon qilaman. U xaxolab turib oshnasining yelkasiga urib qo'ydi. O'rasqul xushchaqchaq ham bo'la olar edi. Xo'p, sen aytgancha bo'la qolsin. Sen mezbon, men esa mehmon. Ko'na qoldi Azamat Ko'katoy. Iljayarkan qo'g'on sariq tishlarini ko'rsatib. Mashina allaqachon orqa g'ildiraklarining yarmigacha suvga botib qurroqqa turardi. Chuqurroq borishga shofyorning yuragi davo bermadi. Endi trosni yog'ochga olib borish qolgan edi. Agar tros kaltalik qilmasa, yog'ochni suv ostidagi toshlarning asrligidan tortib olish unchalik qiyinchilik tug'dirmasdi. Tros po'latdan, uzun va og'ir. Uni suv ichidan yog'ochga tortib borish kerak. Shofyor istamaygina etigidan yecha boshladi. Cho'chinqirab suvga qarab qo'ydi. U hali qat'iy qarorga kela olganicha yo'q. Suvga etik bilan tushishga arzirmikin yoki yaxshi etsammikin? Yalangoyoq bo'lgani ma'qul shekilli, o'yladi u. Baribir suv ko'njimdan oshib ketadi. Chuqurligi salkam songa keladi. Keyin kun bo'yi ho'l etikda yurish osonmi? Lekin shu bilan birga hozir daryoda suv qanchalik sovuq bo'lishini ham o'zicha tasavvur qildi. Bu holdan Mo'min bobo foydalanib qoldi. "Sen yechin o'g'lim." Otilib keldi uning oldiga. "Biz Said Ahmad bilan o'zimiz tushamiz." "Ey, qo'yavering, arzimaydi, oqsoqol." Qarshilik qildi uyalib ketgan shofyor. "Sen mehmonsan, biz shu yerning odamimiz. Sen rulga o'tir." Ko'ndirdi Mo'min bobo uni. Said Ahmad bilan ikki kishi po'lat trosni o'ramdan bo'shatib,
suvning ichiga ko'tarib kirishganda Said Ahmad dodlab boloxonalik qilib so'kindi. "Uh, suv emas, muz." O'rasqul bilan Ko'katoy muruvvatli kulishib uni g'ayratlantirishdi. "Chida, chida. Seni istadigan narsa topamiz." Mumon bobo esa churuq etmasdi. U hatto muzday sovuqni sezmasdi. Ko'zga cho'p tashlanmaslik uchun boshini yelkalar ichiga tortib, sirg'anchiq suv osti toshlari ustidan yalang'oyoq borar ekan, xudodan yolg'iz bir narsani so'rardi. Ishqilib, O'rasqul uni qaytarmasin. Ishqilib, quvib yubormasin. Ishqilib, odamlar oldida haqorat qilmasin. Bu ahmoq baxtqaro cholni kechirsin. O'rasqul hech nima demadi. U mumonni odam mundida ko'rmaganidan go'yo uning g'ayratiga ham e'tibor qilmaganday edi. Qalbida esa tantanavor his sezar. Axir har qanday bo'lmasin, isyonkor cholni bo'ysindirdi-ku. Qandaydir ich qoralik bilan kuldi O'rasqul ichida. Emaklab. Oyog'imga yiqilding-ku, eh, kattaroq amaldor bo'lganimda-mi? Bundan ham kattaroqlarning shoxini qayirib qo'yardim. Shunaqalarni tiz cho'ktirib tuproqqa emaklattirib qo'ymasmidim? Menga hech bo'lmasa kolxozimni yoki savxozimni berishsa ekan, tartibga solib qo'ygan bo'lardim. Odamlarni izdan chiqarib yuborishdi. Endi esa o'zlari voh, raisni hurmat qilishmayotir, direktorni hurmat qilishmayotir deb shikoyat qilishadi. Qandaydir cho'pon boshliq bilan xuddi tengdek gaplashadi. Sadqai amalket, ahmoqlar. Ular bilan shunaqa muomala qilib o'tirish kerakmi? Zamonlar bo'lgan-ku, axir boshlar uchib ketgan. Hech kim churq etmagan. Aksincha ko'proq yaxshi ko'rishgan, ko'proq kuylashgan. Mana bu xo'p zamon bo'lganda, endicha yaramaslarning eng yaramasi hisoblangan mana shu chol Dabdurustdan gap qaytarishni o'ylab topdi. Xo'sh, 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 emakli oyog'im ostida, emakli. Batqoqlik bilan kuldi O'rasqul. Har zamonda Mo'minjon tomonga qarab qo'yar ekan. U esa muzday suvda xayolga cho'mib tomirlari tortishib, Said Ahmad bilan birga trosni ko'tarib borar ekan, O'rasqul meni kechirgan ko'rinadi, deb mamnun bo'lardi. Sen endi meni qari cholni kechir. Shunday bo'lib chiqqan uchun xayolan O'rasqulga murojaat qilardi u. Kecha chiday olmadim, maktabga nabiram oldiga ot choptirib ketdim. Axir u yolg'iz, mana shuning uchun ham iching achiydi-da. Mana bugun esa u maktabga ham bormadi. Tobi qochim nimagadir. Esingdan chiqar, kechirgin. Axir sen ham menga begona emassan-ku. O'ylaysan-ki, men senga va qizimga baxtni ravo ko'rmaymanmi? Xudo bersa qani, nabiramning ingalaganini eshitsam, Xudo ursin, baxtimdan ko'zimga yosh kelardi. Faqat sen xafa qilma qizimni, kechir meni. Agar ishlash bo'lsa, toki tanimda jonim bor ekan, ishlaganim bo'lsin. Hamma ishni qilaman, sen faqat buyursang bas. Kampir qirroqning bir burchagida tikka turib, o'zining imo ishoralari va butun harakatlari bilan cholga harakat qilgin chol, ko'rdingmi, u seni kechirdi. Mening aytganimni qilaver, hammasi joyiga tushadi, derdi. Bola uxlardi. U bir martagina allaqayoqdandir otilgan mildiq ovozdan uyg'onib ketdi va yana uyquga cho'mdi. Kechagi mashaqqatli uyqusizlik va bemorlikdan so'ng bugun u bir muncha tinch va miriqib uxladi. U uyg'uda ekan istima aralash badan qaqshoq azobini tortmay, oyoqlarini erkin uzatib to'shakda yotib dam olishning naqadar rohat ekanligini his qildi. Agar buvisi bilan bekay xola bo'lmaganda, u shu uxlagancha uxlab yotaverardi. Ular ovoz chiqarmay gaplashishga harakat qilsa-da, idish tovoqlarning shaqir-shuqurdan bola uyg'onib ketdi. Mana bu katta kosani ushlagin-da ovqat olgin, deb jonlanib gapirdi kampir narigi xonada. Men esa chelak bilan elakni olib kelay. Voy belim, madorim qurib ketyapti. Ozmuncha ish qildikmi? Xudoga shukr, juda xursandman. Eh, bu jon, nimasini aytasiz? Men ham shunchalik xursandmanki, kecha shunday ham jonim to'yib ketgandim. Agar Guljamal bo'lmaganda, o'zimni o'zim o'ldirardim, dedi Bekay. U haqda uni buni deb yurasan yana. Tinchitib qo'ydi kampir. Qalampirni oldingmi? Ketdik. Sening tinching uchun Xudoning o'zi yordam qo'lini cho'zdi. Ketdik, ketdik. Uydan chiqayotib bo'sag'ada, Bekay xola kampirdan bola to'g'risida so'radi. U hamon uxlayaptimi? Mayli, uxlab tura qolsin, javob berdi kampir. Sho'rva tayyor bo'lganda siqqina keltirib beramiz. Bola orta uxlay olmadi. Hovlidan oyoq tovushlari va odamlarning gaplashgani eshitilib turardi. Bekay xola kulib yubordi. U Guljamol va kampir ham unga qo'shilib kuldi. Qandaydir notanish ovozlar quloqqa chalindi. Ha, ular xoynahoy kecha oqshom kelgan odamlar, deb o'yladi bola. Demak, ular hali ketishmabdi-da. Faqat bobosi mo'mingina ko'rinmasdi. Ovozi ham eshitilmasdi. U qayoqda ekan, nima qilyapti ekan?
Bola tashqaridagi ovozlarga quloq solib bobosini kutib yotdi. U bobosi bilan kechagi ko'rgan bug'u haqida juda gaplashgisi kelardi. Hademay qish keladi. Ular uchun ham o'rmonda ko'proq yem-xashak hozirlash kerak. Yeb yayrasin. Ularni shunday o'rgatish kerakki, odamlardan hech qo'rqmaydigan, to'ppa-to'g'ri daryodan o'tib hovliga kelaveradigan bo'lsin. Bu yerda ham ularga shunday xurak berish kerakki, ular uchun bu juda tansiq bo'lsin. Qiziq, ular hammadan ko'ra nimani yaxshi ko'rishar ekan, ha? Urg'ochi bug'u bolasini o'rgatib olsang-da, u doimo orqangdan qolmay ergashib yursa, qanday ajoyib bo'lardi. Sen bilan maktabga ham birga borib kelgan bo'larmidi? Bola bobosini kutardi, lekin undan darak yo'q. Bir vaqt Said Ahmad kelib qoldi. U nimadandir mamnun edi. Og'zi quloqida edi. Said Ahmad kallasini chayqab o'z-o'zicha iljayardi. U yaqinroq kelganda dimog'idan spirt hidi anqib ketdi. Bola Rasqulning o'zboshimchaliklarini, bobosi va Bekay xolaning azob chekishlarini eslatuvchi bu badbo'y hidni juda yomon ko'rardi. Lekin Said Ahmad ichganda aqli jihatdan uncha xushyor bo'lmasa ham, juda sahiy, muloyim va kishi qalbiga og'dor bermaydigan hazil mutoyibalari bilan Rasquldan farq qilardi. Bunday vaqtlarda u bilan bobosi mumun o'rtasida taxminan shunday suhbat ketardi. Nega buncha tentaklarga o'xshab kulasan? Said Ahmad, kayfing taraqmi deyman? Oqsoqol, men sizni shunday sevamanki, rostini aytsam xuddi o'z otamdek. Seni qarayu, sening yoshingda boshqalar mashina haydab yuribdi. Sen bo'lsang, gapingni uddalab gapira olmaysan. Agar men sening yoshingda bo'lganimda-mi, hech bo'lmaganda traktor haydagan bo'lardim. Oqsoqol, menga armiyada komandirimiz bu ishga layoqatsizligimni aytgan edi. Biroq piyodalar safida xizmat qildim. Piyoda askarsiz ish bitmaydi-ku axir. Piyoda askar emish. Piyoda askar emas, ish yoqmassan. Xotining bo'lsa, Xudo ham tengingga qo'shmas ekan. Senga o'xshaganing yuztasi bitta guljamolga arzimaydi. Shuning uchun ham biz er va xotin bu yerda yuribmiz-da, oqsoqol. Ha, seni gapga qo'ysa, ho'kizday kuching bor, aql esa umidsiz qo'l siltab qo'ydi Mumun bobo. Hayvon tovushini chiqarib kulib qo'ydi Said Ahmad. Shundan keyin u hovlining o'rtasida turib olib, o'zining allaqanday eshitib olgan g'alati ashulasini kuylay boshladi. Sariq-sariq tog'lardan, sariq-sariq otda men keldim. Ot eshiging ey sariq savdogar, biz ichamiz sariq vinodan. Qo'ng'ir-qo'ng'ir tog'lardan, qo'ng'ir otda men keldim. Ot eshiging ey qo'ng'ir savdogar, biz ichamiz qo'ng'ir vinodan. Shu tarzda davom etib ketaverdi. Chunki u ba'zan tog'dan tuyada kelgan bo'lsa, ba'zan xorozda, chichqonda, toshbaqada, xullas nimaga jonivor bo'lsa, o'shalarda kelaverardi. Mas Said Ahmad bolaga xushyorligiga qaraganda yoqimliroq ko'rinayotgan edi. Shuning uchun ham Said Ahmad Shirakayev bo'lib kelganda bola ochiq ko'ngillik bilan iljayib qo'yardi. Ha, xitob qildi Said Ahmad ajablanib. Seni kasal deyishgan edi-ku. Ha, sen umuman kasal bo'lmaysan. Sen hovlida nega o'ynamay qolding? Bunaqasi ketmaydi. Said Ahmad bolaning to'shagiga ag'anab yotdi. Uning qo'llaridan va ust boshidan spirt va yangi so'yilgan xom go'shtning hidi anqib turardi. U bolani quchoqlab o'pa boshladi. Uning o'zib ketgan dag'al soqoli bilan yuzlarini timtalab achitardi. Bo'ldi endi Said Ahmad amaki, iltimos qildi bola. Bobom qani ko'rmadingizmi? Bobong ana bu yoqda. Said Ahmad qo'lini havoda noaniq aylantirdi. Biz mana shu yog'ochni suvdan olib chiqdik. Va biz biroz isib olish uchun ichdik. Hozir esa u go'sht pishirayotir. Turoningdan. Kimlaringniki? Birga ketamiz. Bu nimasi? Yaxshi emas. Biz hammamiz u yerda bo'lsak-u, sen bu yerda yolg'iz yotsang. Bobom turmagin degan dedi bola. Qo'ysang-chi bo'lmagan gapni. Yur, tomosha qilamiz. Bu har doim bo'lavermaydi-ku. Butun katta ziyofat. Qozon ham moy, cho'minch ham moy. Tura qol. Said Ahmad maslarga qos qo'pollik bilan bolani kiyinishga majbur etdi. Men o'zim deb e'tiroz bildirdi boshi aylanayotganini his etgan bola. Biroq Shirakayev Said Ahmad uning so'ziga quloq solmadi. Modomiki bola yolg'iz uyga tashlab qo'yilgan ekan, Said Ahmad uning unga qilinayotgan yaxshiligidan juda mamnun edi. Ayniqsa bugun shunday kunki, tovoq ham moy, qoshiq ham. Yanraklab bola ham Said Ahmad bilan birga uydan chiqdi. Tashqari shamol, havo bulut, bulutlar osmonda tez-tez bir-biriga qo'shilib ketdi. Bola ayvondan chiqquncha havo ikki bor keskin o'zgardi. Jaraqlab turgan quyoshli havoni ko'ngilni g'ash qiluvchi qorong'ulik bosdi. Bola bundan boshi og'riyotganini sezdi.
Şamol yuziga Gulxanning tutunini olib kelib turardi. Ko'zlari ochdi. Bugun kir yuvayotgan bo'lsa kerak, o'yladi bola. Chunki kir yuvish kunlarida odatda shunday gulxan yoqilib, uchala uydagi katta qora qozonlarda suv isitilardi. Bunday qozonlarni bir kishi ko'tara olmaydi. Beki xola bilan Guljamol ikkovlashib ko'tarishardi bu qozonlarni. Bola bunday kir yuviladigan kunni yaxshi ko'rardi. Birinchidan, bunday kunlarda gulxan uydagi singar o'choqlarda emas, balki orchoq o'choqlarda yoqilib, uning atrofida o'ynash mumkin edi. Ikkinchidan, yuvilgan kiyimlarni ichi juda g'ashli bo'lardi. Oq, ko'k, qizil matolarning arqonda osilib turishi hovlida zeb berib turardi. Bola arqonda osilib yotgan kiyimlarga bildirmasdan sekingina kelib yuzlarini tekkizib o'tishni yaxshi ko'rardi. Bu gal hovlida hech qanday yuvilgan buyumlar ko'rinmadi. Ammo katta go'sht bo'laklari bilan liq to'ldirgan qozon ostiga kuchli o't yoqilgan bo'lib, qaynayotgan qozondan quyuq bug' ko'tarilardi. Go'sht pishib qolgan edi. Go'shtning dami va gulxanning isi biriga qo'shilib, ishtahani qitiqlardi. Beki xola bo'lsa, yangi qizil ko'ylak, yangi xrom etikda gulli ro'molni yelkasiga tashlab olgancha qozonga engashib cho'mich bilan ko'piklarini olib tashlayotgan edi. Mumun bobo esa uning yonida cho'qqa tushgan holda o'choqdan yonayotgan tarashalarni ag'darib qo'yardi. Ana bobong, dedi Seyid Ahmad bolaga. Ketdik. O'zi bo'lsa, sariq-sariq tog'lardan, sariq-sariq otda men keldim, deb endigina xirgoy qila boshlagan edi. Sochi ustaraga taqir olingan, yenglari shimarilgan va qo'lida bolta ushlagancha saroydan chiqib ketayotgan O'rasqulga ko'zi tushdi. Sen qayoqqa tentirab yuribsan? Dahshatli qichqirdi Seyid Ahmadga qarab. Mehmon bu yerda o'tini yorsin. U boshirg'ab o'tin yorayotgan shoferni ko'rsatdi. Sen bo'lsang qo'shiq aytib yur. Hozir ana mana deguncha boplaymiz, tinchlantirdi uni Seyid Ahmad. Shoferga qarab yo'nalar ekan. Qani uka, men o'zim. Bola esa o'choq boshida cho'kka tushib o'tirgan bobosi tomon yaqinlashdi. U orqa tomondan kelgan edi. Bobo, dedi u. Bobosi uni eshitmadi. Bobo deb takrorladi. Bola va bobosining yelkasiga qo'lini tekkizdi. Chol o'girilib qaradi. Bola bobosi mast ekanligini sezmadi. U bobosining loaqal biror marta shirakay bo'lganini ko'rmagan edi. To'g'ri, issiq ko'llik biror cholning marakasida hammasi hatto ayollarga ham ichirishardi. Biroq bobosida bunday odat hali sodir bo'lmagan edi. Chol bolaga qandaydir begonaday, g'ayritabiiy va yovvoyi qarash qildi. Uning yuzlari qizarib ketgandi. U nabirasini ko'rib yana ham qizarib ketdi. Qizillik nim pushti rangi kirdi va shu zahotiyoq boboning yuzlari oqara boshladi. Chol shoshilib o'rnidan turdi. "Ya, senmi?" dedi u bo'g'iq ovoz bilan nabirasini bag'riga bosib. "Ya, senmi?" Bundan boshqa biron so'z ayta olmadi. Undagi to'lqinlanish bolaga o'tgan edi. "Tovingiz qochdim, bobo?" tashvishlanib so'radi bola. "Yo'q, yo'q, o'zim shunday," ming'illadi Mumin. "Sen bor, o'ynab kel. Men bu yerda o't yoqyapman, bu hammadan." U nabirasini deyarli itarib yuborib, go'yo butun olamdan yuz o'girganda yana o'choqqa qarab o'girilib oldi. U tiz cho'kkancha go'yo faqat o't bilan banday biron yoqqa burilib qaramasdi. Chol nabirasining tarvuzi qo'ltig'idan tushgancha hovlida o'tin yorayotgan Seyid Ahmad tomon yo'l olganini ham ko'rmadi. Bola bobosiga nima bo'lganini, umuman hovlida nima bo'layotganini tushunmasdi. U saroyga yaqinlashgandagina yungi yerga qaratib yoyilgan teri ustida yangi so'yilgan molning o'yib qo'yilgan go'shtiga ko'zi tushdi. Terining chekkalaridan hamon xaroqon tomchilar suzib tushayotgan edi. Sal narroqda it ichak chavoqlarini irillagancha silkitib tortardi. Uyilgan go'sht yonida allaqanday qoradan kelgan barvasta notanish kishi to'nkaga o'xshab do'ppayib o'tirardi. U qo'qatoy edi. U bilan O'rasqul ikkalasi pichoqni olib, go'sht maydalashardi. Ular qismlarga ajratilgan, yog' va go'shtlarni yozib qo'yilgan terining turli joylariga xotirjamlik bilan shoshmasdan irg'itib tashlamoqda edilar. "Maza, hidini aytmaysanmi?" dedi yo'g'on ovoz bilan haligi barvasta kishi. Go'sht hidlab ko'rarkan. "Ol, ol, o'z ulushingga tashla." Saxiylarcha taklif etdi O'rasqul. "Buni sening kelishing sharafiga xudo yetkazdi. Bu har doim bo'lavermaydi." O'rasqul bu orada pishillab ishdan boshini ko'tardi. Taranglashgan qonini silab qo'ydi. Uning ko'p yeb ko'p ichganligi bilinib turardi. Uning nafasi qisilib, xirillab qoldi. Erkin nafas olish uchun boshini birdan yuqori ko'tardi. Uning sergo'y sigirning yelinidek yaltiroq yuzidan o'ziga bino qo'yilganligi va to'qlik alomati sezilib turardi. Bola devor tagidagi shoxli bug'u kallasini ko'rib esankirab qoldi. Badani muzlab ketdi.
Kesilgan kalla qop-qora qon tomchilarini oqizib, changda yumalab yotardi. Bu yo'lda yotgan egri-bugri daraxtlarni esatardi. Kalla yonida tizzadan qirqilgan 4 ta tuyoq yotardi. Bola bu dahshatli manzarani ko'rib cho'chib ketdi. U o'z ko'zlariga ishonmasdi. Uning oldida shoxtor ona bug'uning kallasi yotardi. U bu yerdan qochib ketishni istardi, lekin oyoqlar unga itoat etmasdi. U kalla pocha qilingan oq bug'uning qarshisida turardi. Kechagina shoxtor ona bug'u bo'lib yurgan, unga ko'ngillik bilan suqlanib qaragan, xayolan gapirishgan va jo'xida qo'ng'iroqcha taqilgan sehrli beshik keltirishni iltijo qilib so'ragani o'sha bug'u edi. Nahotki, ularning hammasi noyoq shakilsiz bir uyum go'shtga, shilingan teriga, kesilgan oyoqqa va uloqtirib tashlangan kallaga aylanib qolsa. Bolaning ketish kerak edi. Lekin u toshdek qotib, bu voqeaning qanday va nega sodir bo'lganini tushuna olmay turardi. Haligi go'sht bo'layotgan qora barvasta kishi uyilib turgan go'shtning ichidan buyrak oldi-da, uni pichoqining ichiga sanchib bolaga uzatdi. "Ma bola, kabob qil, lazzatli bo'ladi", dedi u. Bola qimirlamay turardi. "Ol, buyruq qildi Orasqul." Bola beixtiyor qo'lini cho'zdi. So'ng muzdek qo'lida shoxtor ona bug'uning hali ham issig'i ketmagan yumshoq buyragini g'ijimlagancha ushlab turdi. Shu payt Orasqul oq bug'uning kallasini shoxdan ushlab ko'tarib ko'rdi. "Eh, og'irligini qarang-a." U kallani tebratib, og'irligini salmoqlab ko'rdi. "Bitta shoxning o'zi qancha keladi-ya?" U kallani g'olaga ko'ndalang qilib qo'ydi va boltani olib, shoxni ajratishga kirishdi. "Mana shoh." Ishlab turib gapirardi. U o'tkir boltani shoxlarning tubiga qadab. "Bu sening bobongga." U bolaga qarab ko'z qisib qo'ydi. "O'lishi bilan shu shoxni uning qabriga qo'yamiz. Qani endi kim bizga u kishini hurmat qilmaysizlar deb ayta olar ekan? Yana nima kerak? Bunda shoh uchun hatto bugunoq o'lsang arziydi." Deya boltani mo'ljaga olar ekan, Orasqul xaholab kulardi. "Shohni osonlikcha olib bo'lmaydi. Uni olish juda qiyin edi. Mas Orasqulning boltasi nishonga borib tegmasdi. Bu esa battar jahlini chiqarardi." Kalla g'ulo ustidan dumalab tushdi. Shunda Orasqul uni yerdayoq chopa boshladi. Kalla sirg'alib chiqib ketaverdi. Orasqul bolta ko'targancha uning orqasidan chopib yurdi. Bola seskanib ketdi. Har gal ketmoqchi bo'lib beixtiyor tisarilsa-da, bu yerdan ketishga o'zini majbur eta olmasdi. Juda yomon tush ko'rib, uni allaqanday dahshatli bir kuch tutib turganday edi. U o'z joyida turganicha shu narsaga ajablanar ediki, kiprik qoqmay baqirib turgan shoxtirona bug'uning ko'zlari boltadan o'zini olib qochmasdi. Qo'rquvdan qisilib yumilmasdi. Kallalla qachon loy va tuproqqa belangan bo'lsa ham, ko'z qorachig'i musaffoligacha boqib turardi. Aftidan u o'zini o'limiga mahkum etgan shu yorug' jahonga tilsiz, unsiz hayratda qolib, hamon boqib turganday edi. Bola mast alas Orasqul bilan ko'zi-ko'ziga tushib qolishdan cho'chirdi. Shoh hamon bo'sh kelmasdi. Orasqul esa borgan sir tutaqib, boltaning yoq tig'i bilan, yoq orqasi bilan kallaning duch kelgan joyiga urardi. "Bunaqada shohni sindirib qo'yasan. Bu yoqqa ber, yaqinlarcha Said Ahmad. Nari tur, o'zim. Qo'lingdan kelmaydi, sindirib qo'yasan." Xirildan dafa soladi Orasqul, boltani quloqlab urarkan. Xo'p, o'zing bilasan. Said Ahmad tupurgancha uyi tomon odimlab ketdi. Uning orqasidan haligi qoradan kelgan barvasta kishi borardi. U qopda o'z ulushini olib ketayotgan edi. Orasqul molxon orqasida mast alas holda qaysarlik bilan shoxtorona bug'uning kallasini tilkalashga davom etardi. Uning bu holati uzoq kutilgan qasosni endi bajo keltirayotgandek tuyulardi. "Eh, yaramas, la'nati!" deb xuddi jonsiz kalla eshitayotgandek, etigining tomoni bilan uni tepib jahl ostida og'iz ko'pirtirgancha so'kinardi. "Kimni ahmoq qilmoqchisan?" U boltani ushlagancha kallaning tepasiga qayta-qayta hezlanib kelardi. "Dabdala qilmasam, otimni boshqa qo'yaman. Mana senga, mana senga." Shunday deb bolta bilan kallani urdi. Kalla chirsillab yorilib, mayda suyaklar har tomonga uchib ketardi. Boltaning tig'i ko'ziga ko'ndalang kelib tekkanda, bola qichqirib yubordi. Ochilib qolgan ko'z chanog'idan qop-qora quyuq suyuqlik oqib chiqdi. Ko'z so'ndi, barbod etildi. "Men bundan zo'rroq kallalarni ham maydalay olaman. Bundan boshqa shoxlarni ham sug'urib ola bilaman", deb yazavasi tutib bo'kirardi Orasqul gunohsiz kalladan nafratlangancha. Nihoyat bu kallaning peshona suyaklarini ham maydalashga muvaffaq bo'ldi. U endi boltani tashlab kallani oyog'i ostiga olib, shoxdan ikki qo'llab ushlagancha vahshiyona kuch bilan buray boshladi va shoxlarni yulib oldi.
ular sug'urib olingan ildiz singani qarsillardi. Bu shoxlar bolaning iltimosiga ko'ra O'rasqul bilan Bekay xolaga sehrli beshik keltirishi lozim bo'lgan o'sha shoxlar uni bo'g'ining shoxlari edi. Bolaning ko'ngli behuzur bo'ldi. U burildi va qo'lidagi buyrakni tushirib yuborib, sekingina nari ketdi. U qulab tushayotgan yoki bo'lmasa odamlar ko'z oldida qayt qilib yuborayotgandek juda qo'rqdi. U oqarib gezarib, manglaylari yopishoq terga botgancha o'choq yonidan o'tib borardi. O'choqda lovullab o't yonib, qozondan burqirab qaynoq suv ko'tarilardi. Baxtsiz Mumin bobo bo'lsa, hamon avvalgidek yuzini o'tga tutib, hammasiga chap berib o'tirardi. Bola bobosini bezovta qilgisi kelmadi. U tezroq o'rniga yetib borishni va to'shakka boshi bilan burganib yotishni istardi. Qanin hech narsani ko'rmasa, eshitmasa, unutsa. Ro'parasidan Bekay xola chiqib qoldi. U o'ziga aro berib yasangan, biroq yuzida O'rasqulning kaltaklanishi natijasida hosil bo'lgan ko'm-ko'k qontalash izlar ko'zga tashlanib turardi. Bemavrid quvonib jonsaraklik bilan katta go'shga yugurib kelayotgan edi. "Senga nima bo'ldi?" u balan to'xtatdi. "Boshim og'riyapti." "Boshingdan aylanay," dedi Mehri toshi va ust-must o'pa boshladi. U ham mast edi. Undan ham la'nat aroqidi kelib turardi. "Boshingiz og'ribdi-da," ming'illadi u rahimdillik qilib. "Jigar go'sham mening. Balki ovqatlangin kelayotgandir." "Yo'q, hech narsa yemayman. Yotkim kelyapti. Ketdik bo'lmasa, o'zim yotqizib qo'yaman." "Nima sen yakka yolg'iz yotaverar ekansanmi? Axir hamma odam biznikida, mehmonlar ham. Go'sh ham tayyor bo'ladi deb qoldi," dedi u bolani o'zi bilan birga olib ketdi. Bular yana o'choq boshidan o'tib ketayotganlarida yelin singari qizarib to'lishib ketgan holda molxonadan chiqib kelayotgan O'rasqulga ko'zlari tushdi. U Mumin bobo yoniga o'zi kesgan bug'u shoxlarini kekkaygancha o'yib qo'ydi. Chol sapchib tushdi. O'rasqul unga qaramasdan suv to'la paqirni boshi uzra ko'tardi va orqaga egilgancha egniga turkib sochib icha boshladi. "Endi o'lsang ham bo'laveradi," dedi u boshini paqirdan ko'tarib. Yana paqirga tiqar ekan bola cholning g'o'ldirab gapirayotganini eshitdi. "Rahmat o'g'lim, rahmat. Endi o'lsam ham armonim yo'q. Men uchun shunchalik izzat hurmat. Men uyga ketaman," dedi o'zini uncha yaxshi sezmayotgan bola. Bekay xola ko'nmadi. "Bir o'zing nima qilasan u yerda?" Bolani xola joniga qo'ymasdan uyga olib ketdi va burchakdagi karavotga yotqizdi. O'rasqulning uyida dasturxon muntazir edi. Har xil taomlar muhayyo. Bularning hammasi bilan Kampir va Guljamol band edi. Uy bilan hovlidagi o'choq orasida Bekay xola qatnagan. O'rasqul bilan Barzang Ko'katoy go'shtni kutib, gulli ko'rpachada yostiqqa yon boshlagancha choydan mayda-mayda ichib o'tirishardi. Ular to'satdan o'zlariga bino qo'yib, o'zlarini to'ra his etishardi. Seyid Ahmad ularga piyolaning tagida choy quyib o'tirardi. Bola bo'lsa bir burchakda ipsiz bog'langanday betoblik zarbiga bardosh berib jimgina yotardi. Uni yana qaltiroq bosdi. U turib ketishni istardi, biroq karavotdan tushishi bilanoq qayt qilib yuborishdan qo'rqardi. Shuning uchun ham o'titirab qaqshagancha tishini tishiga qo'yib qimir etmay yotardi. Ortiqcha qimirlashdan qo'rqardi. Shu orada xotinlar Said Ahmadni hovlidan chaqirishdi. Katta sirlangan tovoqda tog' singari uyilib bug'lanib turgan go'shtni ko'targancha Said Ahmad paydo bo'ldi. U uzoq kutilgan bu taomni zo'rg'a ko'tarib keldi. O'rasqul bilan Ko'katoyning oldiga qo'ydi. Xotinlar uning orqasidan yana turli xil ovqatlarni keltirishdi. Hamma joy-joyiga o'tirdi. Pichoq va tarelkalar tayyorlandi. Shu orada Said Ahmad stakanlarga aroq quydi. "Aroqning raisi men bo'laman," deya shaqqillay boshladi u, burchakdagi shishalarga ishora qilib. Hammadan keyin Mumin bobo keldi. Chol bugun har qachongidan ko'ra g'alati va ayanchli qiyofada ko'rinardi. U biror chetroq joyga borib omonatgina o'tirmoqchi edi. Lekin qora barvarsa Ko'katoy himmat qilib, uni o'z yoniga taklif qildi. "Bu yoqqa keling, oqsoqol." "Rahmat, biz mana bu yerga. O'zimizniki-ku axir." E'tiroz bildirmoqchi bo'ldi Mumin bobo. "Har qalay siz oqsoqolimizsiz." Qattiq turib oldi Ko'katoy va o'zi bilan Said Ahmadning o'rtasiga o'tqazdi. "Qani ichamiz, oqsoqol. Sizning shunday muvaffaqiyatlaringiz uchun birinchi so'z sizga." Mumin bobo yo'talib qo'ydi. "Mana shu uylarda tinchlik bo'lsin," dedi u qiynalib. "Qayerda tinchlik bo'lsa, baxt ham o'sha yerda, bolalarim."
Doğru doğru deyip hamma öz qadağını kötardı. Sizce? Yok, buna qazı ketmeydi. Kuyovingiz ve kızınızga baxt tilasangiz u, yana özingiz içmesangiz, deyip Kökatay xijolat tortib o'tirgan Mumun bobodan o'p keladi. Ularning baxti uchun bo'ladigan bo'lsa, chol shoshib qoldi va hammani hayratda qoldirgancha salkam to'la stakanni oxirgacha ko'tarib yubordi va garang bo'lib qolganda boshini chayqay boshladi. Obbo, shovvozey, bizning bobo unaqalardan emas. Qoyil, qoyilmiz cholingizga. Hamma shodlanib kulardi, cholni maqtardi. Uy isib dimiqib ketgan edi. Bola surob chekib yotardi, boshi aylanardi. U ko'zini yumib yotgancha mas'alas kishilarning shohtorona bug'uning go'shtini chappillab pishillab ovoz chiqarib yotganliklarini, bir-birovlariga mazali go'sht qismlarini uzatishib, siylashayotganliklarini, qir stakanlarning urushtirayotganliklarini, kemirib tozalangan suyaklarning tovoqqa qanday terib qo'yilganliklarini eshitib turardi. Bay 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 bay, buncha ham mazaliya. Maqtardi Kukotoy labini chappillatib. Nima? Biz ahmoqmizmi? Tog'da yashab shunday go'sht yeya olmasak, dedi Orasqul. To'g'rida, nega bo'lmasa bu yerda yashayapmiz, ma'qulladi Said Ahmad. Hamma shohtorona bug'uning go'shtini maqtay ketdi. Kampiru, Bekey, xoladan tortib, Guljamol va Mumin bobogacha. Hamma-hammasi maqtashardi. Bolaga ham tarelgada go'sht va boshqa taomlardan kiritib berishdi, lekin u rad etdi. Mas odamlar uning tobi qochganligini hisobga olib bezovta qilmadilar. Bola tishini tishiga qo'yib yotardi. U shunday yotganda ko'ngil behudligidan bir oz qutilganday bo'ladi. Biroq shohtorona bug'uni o'ldirgan bu odamlar bilan biron ish qilishga qodir emasligi uni hammadan ko'ra qiynayotgan edi. U bolalarga xos haqgo'lik g'azab va dilxastaligi bilan ulardan o'ch olishning turli yo'llarini, qanday bo'lmasin ularni jazolash, gunohini tushunishga majbur etish, qanday yovuz ishga qo'l urganliklarini ko'rsatib qo'yish yo'llarini o'ylardi. Biroq xayolan Kulbekni yordamga chaqirishdan bo'lak biror durustroq yo'l topa olmadi. Ha, o'sha boronli tunda soldatcha kamzul kiyib, yosh shafyurlar bilan birga pichan ortishga kelgan o'sha yigitni chaqirmoq kerak. U bolaning ko'rib yurgan odamlar ichida Orasqulga bas kela olishi va butun haqiqatni aytib solish mumkin bo'lgan birdan bir kishi u edi. Bolaning chorlashi bo'yicha Kulbek mashinada g'izillatib yetib keldi va avtomatni oldinga qarata qiya ushlagancha kabinadan sakrab tushdi. Qani ular? Ular mana bu yoqda. Ular ikkalasi Orasqullarning uy tomon yugurib ketishdi. Eshikni zarb bilan ochishdi. Qo'zg'ala ko'rma, qo'lingni ko'tar. Bo'sag'adan turib dahshat bilan buyruq berdi Kulbek. Avtomatni to'g'irlagancha. Hammaning kapalagi uchib ketdi. Hamma o'tirgan joyida dong qotib, og'izdagi go'shtlar bo'g'izlarida qoldi. Ko'p yeb qo'llari, yuzlari, og'izlari moyga botib, bukib qolgan mast alat kishilarning esa umuman qimir etishga majollari qolmagan edi. Qani o'rningdan turchi, murdor? Kulbek avtomatni Orasqulning chakkasiga tiradi. Qaltiroq bosgan Orasqul duduqlanganicha Kulbekning oyog'iga yiqildi. Rahim qil, o'ldirmagin. Lekin Kulbek rahim qilmadi. Chiq bu yoqqa, murdor. Endi tamom bo'lding. U Orasqulning chotiga zarb bilan tepib yubordi va o'rnidan turg'izib aynan chiqishga majbur etdi. Kayf uchib sarosimaga tushib qolgan jamiyki kishilar jimgina hovliga chiqishdi. Devorga borib tur, buyruq berdi Kulbek Orasquliga. Shohtorona bug'uni o'ldirganing uchun va uning beshik ko'tarib kelgan shoxlarini kesib olganing uchun senga o'lim. Orasqul tuproqqa yiqilib tushdi. Emaklab ingragancha zorlana boshladi. O'ldirma meni. Mening hech kimim yo'q axir. Olamda tanhoman, na o'g'lim bor, na qizim. Undagi manmanlik, kibr havo qayoqqa ketdi. Ojiz yaramas qo'rqoq, bundaylarni o'ldirging ham kelmaydi. Mayli, o'ldirmaylik, dedi bola Kulbekka. Lekin bu yerdan abadiy ketsin, qorasi o'tsin, bu yerda uning keragi yo'q, yo'qolsin. Orasqul o'rnidan turib shimini ko'tarib oldi va o'g'irlib qarashga yuragi davo bermay, luqqillagancha qochib qoldi. Uning xom semiz yuzlari dorsillab, etigidan galife shim osilib qolgan edi. Biroq Kulbek uni to'xtatdi. To'xta. Senga aytadigan oxirgi so'zimiz bor. Senda hech qachon bola bo'lmaydi. Sen yovuz va yaramas odamsan. Seni bu yerda hech kim yoqtirmaydi. O'rmon ham, birorta daraxt ham, hatto bir dona giyoh ham seni sevmaydi. Sen fashistsan. Sen bu yerdan umrbod ket. Qani tezroq bo'l. Orasqul oldi ketiga qaramay yugurardi. Kulbek uning orqasidan shineyal, shineyal deya xaholab kular
va yana vahima solishdan avtomatdan havoga qarab o'q uzardi. Bola o'zida yo'q shod edi. O'rasqol ko'zdan g'oyib bo'lgach, Kulbek eshik oldida gunohkorlarcha qarab turgan boshqa kishilarga qarab, "Shunday odam bilan qanday yashab keldilaring? Uyat emasmi sizlarga?" dedi. Bola o'zini yengil his qildi. Adolatli sud bajo keltirildi. U o'z xayollariga shunchalik berilib ketgan ediki, hatto qayerga yotganini ham bilmadi. O'rasqulning uyida nima munosabat bilan ichkibozlik qilayotganliklarini ham unutgan edi. Qaqqaqlab kulishlar bu orombosh holatdan yana o'ziga keltirdi. Bola ko'zini ochib yana quloq sola boshladi. Xonada Mumun bobosi yo'q edi. Qayoqdadir chiqib ketgan bo'lsa kerak. Xotinlar idish-tovoqlarni yig'ishtirishib, choy keltirishga hozirlik ko'rayotgan edilar. Said Ahmad nimanidir baland ovoz bilan hikoya qilib berardi. O'tirganlar uning so'zlarini eshitib kulishardi. "U yog'i nima bo'ldi? Davom et." "Sen shoshilma, bu yoqqa qara. Qani yana bir qaytarib ayt." Kulgidan ichiga uzilgan O'rasqul yana so'ray boshladi. "Sen unga javoban nima deding? Uni qanday qo'rqitding?" deb yana vaholab kulib yubordi. U hamon qornini ushlagancha qotib-qotib kulardi. Shunday qilib deya Said Ahmad hikoyasini yana boshdan boshlashga jon berib rozi bo'ldi. "Biz bug'ularga yaqinlashib borsak, o'rmon yoqasida uchtasi turgan ekan. Otlarni endigina daraxtga bog'lagan ham edik. Chol hamrohim qo'limdan ushlab, "Biz bug'ularni otishimiz mumkin emas. Biz bug'uboy avlodidanmiz. Shohtorona bug'uning farzandlarimiz" dedi. O'zi bo'lsa, bolalardek termilib turardi menga. Ko'zlari yalinib yolvorib iltijo qilayotgandek boqardi. Mening esa o'lguday kulgim qistardi. Lekin kulib yubormadim. Ha, kulmadim. Aksincha, bu haqiqatdan ham shunday-ku. "Sen nima, turmaga tushging kelyaptimi?" deyman. "Yo'q" deydi u. "Bilasanmi, boylar zamonidagi hikoyalar kambag'al va xalqni qo'rqitish uchun to'qilgan" dedim. Shunda u tilga kirib, "Sen nima deyapsan o'zi?" dedi. "Men bo'lsam, shuni aytyapmanki, sen bunaqa gaplaringni qo'y. Aks holda qariligingga ham qaramay tegishli joyga yozib yuboraman" dedim. O'tirganlar haqalab kulib yubordi. Ayniqsa O'rasqul ularning ichida rohatlanib kulardi. Keyin biz sezdirmasdan ularga yaqin bordik. Agar ularning o'rnida boshqa hayvonlar bo'lgandami, allaqachon xabar topib ko'zdan g'oyib bo'lgan bo'lardi. Bu anqob bug'ular esa bizdan ko'chmayotganday qochmasdi. Ko'chmagani yana ham yaxshi bo'ldi deb o'ylayman. Hikoya qilardi Said Ahmad. "Men miltiq bilan oldinda, chol keyinda boryapmiz. Shu ondayoq menda shubha tug'ildi. Umrimda chumchuq ham otgan emasdim. Hozir shunday bir holat yuzaga keldiki, agar tekiz olmasam, o'rmonga qochadi ketadi. Keyin uning orqasidan yetib bo'lsan, dovonning narigi yog'iga o'tib ketadi. Bunda tayyor o'ljani kim qo'ldan boy berishni istardi? Bizning chol ovchi bo'lgan, vaqtida ayiqni ham qulatgan. Men unga miltiqni berib, "Mana chol, oting" dedim. "U bo'lsa yo'q, otmayman" dedi. "O'zing ot" deydi. "Men bo'lsam unga, "Men axir mastman-ku" dedim. O'zimiz oyoqda turolmayotgandek tebranardim. U o'rmondan yog'och olib chiqqanimizda siz bilan ichganimizni ko'rgan edi. Shuning uchun ham men o'zimni ayyorlikka soldim. Va yana kulishdi ichib o'tirganlar. "Men tekizolmayman" dedim. "Bug'ular ketib qoladi, keyin qaytib kelmaydi. Bizning esa quruq qaytib borishimiz yaxshi emas. O'zing bilasan, o'ylab ko'rgin, nega bizni bu yoqqa yuborishdi? Indamaydi. Miltiqini ham olmaydi. Mayli, o'zingiz bilsangiz" dedim-da, miltiqni tashlab ketmoqchi bo'ldim. U orqamdan ergashdi baribir. O'rasqul meni haydadi. "Savxozga borib ishlayveraman" deydi. "Qaraganda qayoqqa borasan" dedim. Yana lom-lom demadi. Men sekin xirgoya qildim. "Sariq tog'lardan, sariq otda men keldim. Och eshigingni ey sariq savdogar." O'tirganlar yana haqalab kulib yuborishdi. "Meni haqiqatdan ham mast deb o'ylaydi." Miltiqni qo'lga olib jo'nab qoldi. "Men qaytdim." Biz bir-birimiz bilan tortishib yotar ekanmiz, bug'ular shu orada biroz narroqqa yurdi. "Ko'ryapsanmi" deyman unga. "Ketib qoldi. Keyin ular ketib bo'lmaydi. Ular hali hurkib qochmaguncha otib qolish kerak." Chol qo'liga miltiqini oldi va ularning orqasidan tusib bora boshladi. U hamon "Kechir meni, shohtirona bug'u, kechir" deb o'z-o'zicha shivirlardi. Men esa o'z-o'zimcha "Ehtiyot bo'l. Tekkiza olmasang, sen ham o'sha bug'ular bilan birga boshing yoqqaning yoqqa qarab ket. Boshqa qorayni ko'rsatma" dedim. Said Ahmad yana kulib yubordi. Ichimlik hidi bilan dud hidining biriga qo'shilib anqishi, uning ustiga qahqaha urib kulishlar bolaning istimasini oshirib, yanada dimiqtirib yubordi. Og'riqning zo'ridan uning boshi tars yorilib ketayozdi.
nazarida kimdir uni tepayotganga, kimdir bolta bilan miyasiga urayotganga o'xshardi. Go'yo bura uning ko'zini bo'ljagi olayotganday, chap berib boshini olib qochishga intilardi. Istma natijasida holdan ketgan bola muzdek daryoda paydo bo'lib baliqqa aylanib qoldi. Quyg'uru tanasi, suzgich qanotlari, hamma-hammasi baliqnikiyu, faqat og'riyotgan boshgina o'zicha qolgan edi. U qop-qorong'i muzdek suv ostida suzib borardi. Xayolida umrbod shunday baliq bo'lib qolishini va toqqa hech qachon qaytmaslikni o'ylardi. Qaytmayman endi, deyardi o'zicha. Yaxshi baliq bo'laman, baliq bo'lib yashayman. Bola karavotdan tushib, sekin uydan chiqib ketganini hech kim payqamay qoldi. U zo'rg'a burchak ketib borgan ham edi, birdan qayt qilib yubordi. U devorga suyangancha ingrab yig'lardi. O'pkasi to'lib yig'laganidan nafasi qisilib g'oldirardi. Yo'q, men yaxshi baliq bo'laman. Bu yerdan tutib ketaman. Yaxshi baliq bo'laman, baliq. Qorasqulning uy derazasidan esa mask kishilarining qahqahlab kulishlari yo, qiyqirg' ovozlari eshitilardi. Bu yovvoyi qahqaha bolani garang qildi. Uning qalbida chidab bo'lmas dard alamlari qo'zg'adi. Bu dahshatli qahqahani eshitish ko'ngilni behuzur qilayotgandek tuyuldi. U biroz o'ziga kelish uchun hovliga chiqdi. Hovlida hech kim yo'q, huvillab yotardi. O'ti o'chib qolgan o'choq yonida ichkilikning zo'ridan o'yar holatda yotgan Mumin boboga ko'zi tushdi. Chol tuproqda, qo'sha shoxtorona bug'uning kesib tashlangan shoxlar yonida xussiz yotardi. Bug'uning maydalangan kallasini it g'ajib yotgan edi. Ulardan boshqa biron kimsa yo'q. Bola bobosining ustiga engashgancha uning yelkasidan tortqiladi. Bobo, yuring, uyga ketamiz, uyga, dedi u. Chol javob bermadi. U hech nimani eshitmadi. Boshini ham ko'tara olmadi. Ha, u nima ham deya olardi. Qani turing bobo, uyga ketamiz, dedi bola. Kim bilsin, u o'zining bolalik aqli bilan bobosining shoxtorona bug'u haqidagi ertagi uchun bu yerda ta'zir niyat yotganini, o'z erki bilan unga qasd qilmaganligini, uning o'zi bu haqda bolaga hamma vaqt nasihat qilib kelganligini, ota-bobolar udumiga o'z vijdoni va vasiyatlariga zid borganligini, baxtqaro qizini deb, nabirasini deb shu ishga qo'l urganligini fahmlay oldimikin yoki anglab yetmadimikin? Chol og'ir ahvolga tushib, g'am-alam o'tida yonib, bolaning ovoziga javob qilmasdan go'yo o'lik singari yuzini yerga qilib yotardi. Bola bobosining yoniga cho'qqayib o'tirgancha uni kuzatishga harakat qildi. Bobo, boshingizni ko'tarsangizchi, dedi u. Bolaning yuzlari oqarib bo'shashib ketgan edi. Qo'llari lablari qaltirardi. Bobo, bu menman, eshityapsizmi, deyardi u. O'zimni juda yomon sezyapman, deya yig'ladi u. Boshim og'riyapti, juda qattiq og'riyapti. Choling raf qimirlay boshladi, biroq hamon o'ziga kela olmagan edi. Bobo, Kulibek keladimi? So'radi bola birdan ko'z yosh aralash. Ayting, mashinasida Kulibek keladimi? Gap bilan alaqsitmoqchi bo'ldi u cholni. Bola bobosini yonbosh bilan ag'darib yotishga majbur etdi va nogahon mast holda soqollarigacha loy va tuproqqacha belanib ayanchli holda yotgan cholning yuziga ko'zi tushib, seskanib ketdi. Bola shu daqiqada haligacha O'rasqul bolta bilan maydalab tashlangan oq bug'uning kallasini xayoldan o'tkazdi va qo'rquvdan o'zini chetga tortdi. Bobosidan nari ketar ekan dedi. Men baliqqa aylanaman, eshityapsizmi bobo? Suzib ketyapman. Kulbek kelganda baliqqa aylanib qolganimni ayting. Chol hech qanday javob qaytarmadi. Bola yurishda davom etdi. Daryoga tushib suv kecha boshladi. Bolaning suvda baliq bo'lib suzib yurganidan hali hech kimning xabari yo'q edi. Hovlida mast kishilarning kuylagan qo'shiqlari eshitilardi. O'rkash-o'rkash tog'laridan, o'rkash tuyada men keldim. Och eshiging bukri savdogar, biz ichamiz o'tkir vinodan. Sen suzib ketding, Kulbekning kelishini kutib turmading. Afsus menga afsuski Kulbekning kelishini kutib turmading. Nega sen yo'ldan chopib bora qolmading? Agar yo'ldan uzoq muddat chopib borganingdami, albatta uni uchratarding. Kulbekning mashinasini uzoqdan tanigan bo'larding. Qo'lingni ko'targaningcha u shu zahodiyoq mashinasini to'xtatgan bo'lardi. Sen qayoqqa ketyapsan deb so'rardi. Men sizni izlab ketayotgan edim, deb javob bergan bo'larding. U shunda seni mashina kabinasiga olgan bo'lardi. Ikkaloving birga ketgan bo'lardilaring. Oldinda yo'lda esa hech kimni ko'rinmasdan shoxtorona bug'i yelday uchib borardi. Biroq sen uni ko'ra olgan bo'larding. Ammo sen suvda suzib ketding. Sen bu qo'shiqni eshitmading. Sen o'z ertagingdagi baliq kabi suzarding, botalog'im.
Bilasan mı sen hiç kaçan balıkka ilenip kol almaysan ve istihkörgeçe süzüp bar almaysan. Ah kemeni hem kur almaysan ve onge salam ah keme bu men deyip ayta almaysan. Sen akıp gittin. Şimdi şunu ayetişim gerek ki, senin gödek kalbin numara nakış kurgen bolsa hammasını rad ettin. Benim avuncum ham, kuvancım ham şunda da. Sen bir çakınap söngen yaşın kebe hayat keçirdin. Çamaklarını sama çakadı. Sama ise abadidir. Benim avuncum ham, kuvancım ham şunda da. İnsandaki gödeklik vicdanı o doğrudaki ilk kurtakinin özgünesi. Kurtaksız uruk unup çıkmaydı. Biz ağlamaya kelmesinden ilgari yok. Ta ki tuğuluş ve uluş var iken hakikat tantana kılıp gelmekte. Mutalağım, sen bilen vidalaşar iken ben, senin sözün yine bir var tekrarlayman. Salam ah kime, bu men.